Qazo namoziga qanday niyat qilinadi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida namozdagi niyat til bilan qilinmaydi. Niyat bu qalbda bo'layotgan narsa. Tilda qilinadi degan ulamolar uni hajga qiyoslab aytishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hajda til bilan aytdilar, qalbi bilan niyat qilgan narsasini. Allohumma inni uridul hajja fayassirhu li va taqabbalhu minni deganda keyin labbayk allohumma labbayk deb niyat qildilar mana shu bilan. Mana shu narsaga qiyoslab namozda ham til bilan aytsa mustahab bo'ladi degan ba'zi ulamolar. Ba'zi ulamolar yo'q, til bilan aytish bid'at bo'ladi. Ya'ni niyatni joyi qalbda, qalb bilan qilinadi. Chunki Rasulullohning namozlari shuncha vaqt namoz o'qigan bo'lsalar biror marta navaytu an usolliya hadhihi sala rakat kada deb turib niyat qilganliklari umuman kelmagan Rasulullohdan. Demak, Rasululloh qilmadilarmi, biz ham qilmaymiz buni deb aytishadi ulamolar. Bundagi endi rojih qavl o'zi qalb bilan qilinishligi to'g'riligi. Qalb bilan niyatni joyi qalbda. Agar qalbi masalan peshin o'qiyapman dedida tili asrda aytdi. Ulamolar ittifoqi shuki bu peshinga o'tadi. Qalbi nima bo'lsa shu tilidagi e'tibori yo'q uni. Insonning asosiy nimasi namozdagi qalbiga qaraladi. Shuning uchun qaysi namozni o'qiyotgan bo'lsa o'sha qalbidan o'tsa, masalan qazo namozni o'qiyapman, o'sha niyatda bo'ldimi? Allohu akbar, o'sha ichidagi niyati qaysi namozga bo'lsa namozi o'sha bo'ladi. Allohu alam.